gözünüzden ustazlar. Mihr nurunuz yağar daim gözünüzden ustazlar. Yürsem değmez bu teberrük gözünüzden ustazlar. Ustazlar, aziz mihmanlar, mana sizlarni yaqinlashib kelayotgan 1-oktyabr ustoz va murabbiylar bayrami bilan Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanining 74-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi jamoasi nomidan tabriklayman. Ustoz muallimdir, ustoz muallim. Minglarni qichgan, nomi dunyoyu jahonga ketgan ustoz muallimdir, ustoz muallim. Qancha buyuklarga muqaddas eshik, saodat yo'liga eltuvchi eshik, sen o'sha dillarga jo bo'lgan qo'shiq, zakovat ziyosi yoritgan quyosh, ustoz muallimdir, ustoz muallim. Qancha go'daklarni naqshband etgan, qancha Buxoriyni elga tanitgan, dovrug'i dunyoyu jahonga yetgan, dunyoda tengi yo'q yagona inson, ustoz muallimdir, ustoz muallim. Shogirdlari eror topgan davlati, yutug'idan ortar belda quvvati, nomi dunyoyu jahonga yetgan, ustoz muallimdir, ustoz muallim. Boladan ayamas hatto nonini, besamar o'tkazmas biror onini, haloldan topadi burda nonini, millat ardoqlagan o'sha sharafshon, ustoz muallimdir, ustoz muallim. Virus bu qoldim. Hech bit bilmayman deyotganlar, qolganlar hech bilishasiz, sizlar duh pupsib yuringlar. Assalomu alaykum. Pasa 150 ming, pasa 200 ming, ayiq kiyimi 300 ming. Lekin haligacha
Bitta maskani yuvib taqib yuradiganlar. Umarjon, shuni boshqacha. Tepasidagi 150 ming, pastidagi 200 ming, oyoq kiyimi 300 ming. Lekin hali ham antiseptik ichiga suv sovib yuradiganlar. Men gapirmaymanmi? Yo'q, sen gapirmaysan, chunki oramda eng kichkinasi. Nima, kichkinaligim uchun gapirmaymanmi? Oramda eng kichkinasi, to'g'rimi? Shuning uchun eshak bo'lsak eshak bo'lasan, ot bo'lsak ot bo'lasan. Nimaga ekan? Men hali katta bo'lishim kerak, uylanishim kerak, bola chaqali bo'lib ruzg'or boqishim kerak. Men serioz ish bilan shug'ullandim, davlat ish bilan shug'ullandim. Men davlat ekanmaga sen ishladim. Endigi navbatni ko'rsatmani chiqdi. Kebap tamamladık. 74. yılın orta talim maktabıda. 1. oktyabr ustoz ve murabbiylar kuni bilan 74. maktab 8. sınıf o'quvchilari ijrosida bir chiroyli tadbir tomosha qildik. Men yana bir marta ta'lim muassasamizda faoliyat yuritayotgan aziz ustozlarni. Agar sizi oila a'zolaringizda bo'lsa, ota-onangiz, qarindoshlaringizda bo'lsa, ustoz va murabbiylarni maktab jamoasimizda tabriklab qo'yishingiz iltimos qilaman. Ustozlar boshimizda doimo sog' bo'lsin. Allohim mana shu ustozlarimizning hammasini sog'lig'ini, tinchligini, ishlarini barakasini bersin. Dunyo turguncha tursin ustozlarimiz. Mana shu ustozlar o'quvchilarining kamolini ko'rib, oliy o'quv yurtlariga kirsa, xuddi o'quvchilari farzandlari kirgandek suyunib, quvonib, xursand bo'lib yursinlar. Mana bu sizlarga tadbirni o'tkazganingiz uchun kattadan-katta rahmat. Hammalari sog' bo'lingizlar. Hammani oilasiga sog'lik, tinchlik tilayman. 8-sinf sinf rahbari Berdiyeva Dildorga rahmat aytaman, o'quvchilariga ham rahmat aytaman. Qolgan o'quvchilarimiz ham hammasi sog' bo'lsin. Bu qanaqada? Bu hozir saylovga. Ha. A'zolar xonasi. Saylovga tayyorgarlik. Saylovga tayyorgarlik. Ana yangi shkaflar keldi, stol stullar keldi, partalar keldi. Bo'chin prezidentimizga rahmat aytaman. Xalq ta'lim vazirligiga, Qashqadaryo viloyati xalq ta'limimizga Yakkabog' tumanidagi xalq ta'limi bo'lim boshlig'i Uzoq Nurmatovga rahmat aytaman, moliya boshlig'iga rahmat aytaman. Mana shunday maktabimizda juda chiroyli sharoitlar yaratib berdilar. Yangi partalar, stollar, shkaflar, hamma narsa maktabimizga muhayyo bo'lindi. Maktabimiz 2019 yil remont bo'lganida 2020 yil, 2021 yil ham mana ancha katta pul tashlab berildi. Saylov munosabati bilan juda katta ishlar bo'ldi. Mana bu sınıfımız, mana 11. sınıf o'quvchilari, bu yilgi mana 11. sınıflarimizga ham o'quvchilarimizga ham hamma sharoitlar tayyor, mana partalar yangi, stol, stul,
shikap, hamma sharoitlar qilingan. Mana bu uchun kimga rahmat aytamiz? Ha? Prezidentimizga, Xalq ta'lim vazirligiga, boshqarmaning boshlig'iga, viloyat hokimiga, tuman hokimimizga, Yakkabog' tumanidagi bo'lim boshlig'i Uzoq Nurmatovga rahmat aytamiz. Yakkabog' tumanidagi hamma maktablarda, pashta 90-95% maktablarda mana shuni juda chiroyli bugun remontlab bo'ldi. Ana Yakkabog' tumanidagi 74-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchilarimiz mana chiroyli qilib bilim olmoqda. Büyük bilardan oliy o'quv yurtiga kirishga 70-80% garantiya bor. Bir turda 11-chi sinflarimiz mana 6 ta o'quvchimiz oliy o'quv yurtiga nima qildi? O'qishga kirdilar. Hozir mana bu boshlang'ich sinf bekan. Hozir mana domlalarga so'raymiz. 74-chi maktab boshlang'ich sinfi bu. Bu yerda 3-chi sinfda o'qiydi. Maktabimiz 2019 yilda to'liq kapital ta'lim bo'ldi. 2021 yilda ham 979-chi uchastka saylov komissiyasi faoliyat yuritadigan bino sifatida to'liq joriy remontdan ham chiqdi. Mana shu yerga partalar yangi bo'libdi. Yangi partalar, oxirgi klassifikatsiyadagi, oxirgi modeldagi, oxirgi modellar, sinfxonalar, hamma elektr jihozlari yonadi. Doskalar yangi, xullas o'quvchilarga o'quv sharoiti yaratilgan, yetarli darajada imkoniyat yaratilgan. Issiqlik, yorug'lik jihatidan tipovoy maktab hisoblanadi. Saylovni qilganlar, 24 kun qoldi.